Obunachilar, layk bosib tursalar, qo'l so'llar, uborlardan kelgan. Son 27 ta, 26 tasi pul berishadi, bittasi bonus. Bitta bonus. Ha. Layk Ketaveradi. bosib tursa bo'ldi. Qo'zlar. Kommentariyaga otdan kerakmadi, portlar tursa qo'zlar. Bu yog'ida qo'zlarimiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar va kanalimizni ashaddiy obunachilari. Akalar, bugun hafta kuniga payshanba. Biz Namangan viloyati, Namangan tumani o'sha arzanchilar, o'ttinchilar qishlog'ida Tepaqo'rg'ondamiz. Bu yerga da xolasa Ilyosbek ukamizga qo'zi sovliqlari zo'rlaridan kelib tushiladi, chiroyli qilib narx-navolar bilan yoritib beradilar. Narxi yengil bo'ladi, a? Narx вообще yengil. Sinadimi? Sinadi narxi. O'ta O'tdi. tirs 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 dirs dirs. Bomba. sotiladi faqat. Qaytar bir. O'ta dahshatlarda hammasini dumbasi ayirdim. Birorta soltisi yo'q. Hammasi sovliq. Ha, hammasi sovliq. Yemoq ichmoqlar qanaqa bo'ladi, Ilyosbek? Yemoq ichmoqlari dahshat. Bir hafta garantiyalar beramiz. Umuman o'ylanmay, a? O'ylanmay qo'yiladi, dahshat. Hamma yo'g'iga javob. Javob hamma yo'q, o'ylanib o'tirilmaydi. O'pish soni? O'p soni 27 dona. O'pish soni 27 dona. 27 Hammasini olishsa, Hammasini olsa 26 taga pul sanashaveradi. 26 taga pul sanashaveradi. Dangalga. Aniq Ilyosbek? Javob. Va o'zi? a? O'z hammasini olsa, ama bitta ikkitaga emas, hammasini olsa. Omadingiz. Bitta hali bonus olib beramiz. Bitta Ko'p bonus. quloqlardan keyin, ha. 27 tasini olgan odamga 26 tasiga pul sanaveradi, a? Bundaqa arashalardan ham bor. Arashalardan ham bor. Yeb ichishlari qanaqa ekan, xudo xolasa? Sinovdan o'tdimi? O'tdi, dahshat, sinovdan o'tdi. Narxi bomba bo'ladimi? Narxi вообще bomba bo'ladi. Quloq hammasini birin. Hammasi bir qo'ra. Bir qo'ra hammasi. Qo'y qilib ko'paytirib yuraman degan obunachilarimizga akalar. Qo'chqor qilib ber deysa, qo'chqor ham qilib beramiz. Qo'chqorni zo'ridan bitta qilib berasiz, ha, xudo xolasa. Dahshatdan ular qo'chqorni zo'ridan qilib beramiz. Ularni yosh oyliklari qanaqa endi? Yosh oyliklari. Yosh oyliklari bu 4-5 oylik atrofida. 4-5 oylik qo'zlar. 4-5 oylik atrofida. Sutga to'ygan qo'zlar. Sutga to'ygan. Xudo xolasa hammasi sog'lom, garantiya deyapti obunachilar, ammo hammasi Hammasi birin, tikki xudo dumba. xolasa hammasini orqavochlari, dumbalari cho'tki ekan. Bir partiya olib, ikkita qo'chqorni qo'shib qo'y qilaman degan obunachilarimizga kuzda qo'chqor qo'shib qo'ysalaring, kech kuzroqda qochadigan variantida obunachilar. Qo'llardan. Xudo xolasa bitta nima bo'lganda 50 ta bo'ladi, xudo xolasa. Bir ko'payishni boshlaganda 20 ta 20 ta qo'shiladi qo'zlarga. Xudo xolasa zo'rlari kelibdi, mana qaranglar. Hammasi chiroyli tikka dumba, o'ta tiniqlaridan kelibdi mana. Mana kashtanlaridan. Dahshatlardan. Bu qaranglar, junini, simjunligini qaranglar. Endi hammasiniki mana shunaqa. Enasiniki hammasi Buni mana enasi. Kraska bu. Ha, kir. Kraska. Mana shu yendan boshqa yen borsa, pul bermay Pul qo'yishaveradi, bermay o'sha qo'yib, ha? qo'yishaveradi, Hammasi bir. Hammasi bir el, gapi yo'q. Narxi bomba bo'ladi. Qo'zlar, zo'rlardan. Xudo xolasa zo'rlari. Bosib yuboradigan joyi omad. Zo'rlaridan olib kelibdilar. Hammasi bir qo'ra, bitta obunachini qo'ygan ekan, xudo xolasa. Akalar, hammasi tikka dumba, o'ta cho'tki kashtan simjun sorilaridan ekan, akalar mana. O'q soni 27 dona deyaptilar. Yeb ich, yemoq ichmoqlariga bir hafta 10 kun garantiyalari bor, a? Bir hafta garantiyalari bor. O'ylanmay sinab, uyga borgandan keyin pul sanashaveradi. Sana so'ra uyga borib Dastavkalari qaygacha? Dastavkalari uyi bo'lsa bo'ldi. Uyi bo'lsa bo'ldi, Ha, yetkaziladi, ha? avtobusga yetkaziladi. Bo'ldi, gap yo'q. Akalar, dastavkasini umuman o'ylanmaysizlar. O'ta tiniq variantlarida mana qaranglar. Ular bo'lsa bo'ldi. To'sib arashaydi. Uyi bo'lsa bo'ldi, tashlab beriladi, xudo xolasa. Cho'pon ichida. Cho'poni ham bormi? U bola ketaveradi baqishgan. Ko'radi mana. Mana, akalar, o'ta dahshatlaridan zo'r variant. Bir qo'ra olib boqaman degan aka ukalarimizga ko'k quloqlaridan olaman, shu yosh cho'ponni olaman deganlaridan degan aka ukalarimizga tavsiya qilamiz. Bir qo'ra ekan akalar. Zo'rini olib boqing. Zo'rini olib boqaman degan aka Quloqlari ukalarimizga. uzun Quloqlari uzunlardan. shalpon O'zi quloqlar. ham uzun jonivorlari. O'ta dahshatlari. Dahshatlari. Ikkita to'rtta sariqlari. Aniq bittasi bonusmi? Bittasi bonus. Javobmi? Bosib otangga rahmat deb tursa bo'ldi. Kommentariyaga yozib, ha. Kommentariyaga chiroyli fikrlar qoldirib, Mana shu qo'zilar boradi, birorta kichkina qo'zi qo'shib yubormaysizmi? Endi boshqa qo'y. Endi boshqacha bo'lsa qaytarishaveradi. Uni ham bekorga olib qolishaveradi, boshqa jo'natib yuborasiz bitta. Bekorga olib qolishaveradi, boshqa yem borsa. Hammasi mana shunaqa endi. Gap yo'q. Ilyosbek, eng asosiysi buni narxida, narxini yengil yengil, Вообще yem bor. tirs tirs bo'ladigan qilib aytaman. Tirs tirs qilib, yengil qilib chiqarib beramiz. Akalar, mana uzoq masofadan olyapmiz qo'zilarni holati. Oshiqcha katta ham ko'ringan yo'q, kichkina ham ko'ringan yo'q. O'zini holida ko'rinyapti akalar. Bo'ylari ham yaxshi bo'ylari ham. Bo'ylar necha? Bo'ylar 70 chiqarsa kerak a? Olaveradi. 70 plyus minusga Ha, olaveradi, 70 ammo plyus minusga. uzun qo'zilar hammasi kashdan o'ta chiroyliklaridan aka. Hammasi bir kishini qo'ygan akalar. Ular uzun uzunlardan so'raganlarga Ko'paytirib olib yuraman, o'zim bolasini olib yuraman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilamiz. Shunday dalaga haydab, kuzda yaxshi qo'chqorchalardan qilib berasiz, ikkita. Ikkita qo'chqorlar. Ular qo'shib yuborgani. Mana akalar. Bunosini qarang, dumbasini. Hammasi tikka dumba, ammo birorta pachag'i, maydasi yo'q ekan, xudo xohlasa hammasi zo'r. Narxi nechi puldan Ilyosbek? Narxini ham qo'yamiz. Bo'ladigan qilib. Yengil qilib bo'ladigan. Yengilmi? 3 million 28 yo'qmi? Qanchadan? 2,5 milliondan bo'lsa olsin bo'lsa. 2,5 milliondan. Ha, 2,5 milliondan bitta bonusi bilan 26 ta pul sanashaveradi. Yo, unda вообще balandlab ketadi. U kamaytiram uni. Balandlamaydi, bonusi ham bor, ammo bonusi yo'q. Bonusi o'sha olingan narxini ichida telefon qilishsa, u bonus sotilib ketdi. Yo'q, Bonus Ona yo'q bo'lib qoldi hammasini bilmay. bitta olsin. 25 tasini olsang 26 ta qilib beraverasizmi? 26 qilib beramiz. Gap gap. Ketaveradi. Ketaveradi. O'ylanma, ya. Ha, bitta ertaga ham bor, telefon qo'yishaveradi. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda. Gapiring boladan qilib, dangal hammasini mana. 50 mingni o'tsam o'zi qancha bo'lib ketadi? 100 mingni o'tib beraman. 2 million 400 Ha, danmi? 2 million 400 dan bo'lsa chiroyli qilib dastavkalarni ichida qilib beraman. 21 dan. Yo'q, 21 dan ancha olib qochib ketadi menga. Qayerga olib qochib ketadi? Bilmadim, qayergadir olib qochib ketadi. Arqa tushib ketadi qo'yga. 21 dan ketaversin hammasi. Yo'q, anaqa narxlardan. Bonusi ham ichida. O'zimizga ham kelmagan, ozginadan pul yog'sa yetadi. Yengil yengil tirs tirs sotilaveradi, ha? Yengil yengil tirs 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 qilib ketaveradi. Mana akalar, omma shoshilinglar, qo'ylarni gavdavoshi hamma yo'g'i cho'tki. O'sha kuziga borib, bitta yaxshi qo'chqorni qo'shib qolaman, u quloqlarini qaranglar. Hammasi shalpon quloq. Xudo xohlasa akalar, zoti bor qo'zilar, parodasi yaxshi. Mesni, hali hashak qo'ylar emas, katta bo'lib ketadigan suyakli qo'ylar akalar. Zo'rini olib boqing akalar, mana boqqanga yarasha bo'ladigan bo'ladiganlardan tashlab qo'ying mana. Qo'zilarni haqiqiy cho'tki variantidan, bir qo'ra variantidan olib kelibdilar. Narxini ham hozir tortishib, talashib yo'lida qilamiz-da. Bomba qiladilar narxini. Bomba qilib chiqaring. 24 21 U dan. 25 ming 50 ming demam, 100 mingdan o't bersa qancha bo'lib ketadi 100 mingdan ham? 24 dan bo'ladimi o'shanda? Ha, Yana tushib beraman. Dangal dangal qilib. Yo bosh. Bo'lsin mana, bor bor aka, 2 million 400 dan. Yo 24 dan o'tib berasiz. Bitta ikkita tanlab olishsa mana maynaqalaridan nechi puldan berasiz? Bitta Bunaqalar ikkita tanlab 100 olsa ming mana plyus 100 ming minus qilib beraveradi. ketaveradi. Ketaveradi. Bo'ldi. Общий soni Ha, 200 ming, 300 ming. Общий soni 27 ta. 27 ta. Maynaqalarini 2,5 dan tanlab olishaverar Ikki ekan-da. yarimdan tanlab oladi. 5 ta 6 ta olsa 24 dan tanlab olishaveradi. 24 dan pul bilan tanlab berasan, aytgan pulim, mana aytgan pulim. Hammasiga o'tib berar ekansizda. Bo'lmasa 24 dan tanlab olish bo'lsa, 5 6 ta. bo'ldi. Hammasiga gapirim. 2 million 100 dan emas, bo'pti. 2 million 400 dan ham emas. Общий hammasini olaman deganga bitta bonusi bilan oxir narx qanchadan? Dangal o'tin Oxiri bo'ladi. hali 25 mingdan emas, 50 ming so'mdan yana tushib beraman. Yo, 50 ming yarashmaydi sizga. Dangal o'tin Olishadimi? bir joyga Laykni olishadi. bosib qo'yishadimi? Mana uni 23 dan olsin. Ketaveradi. Ketaveradi. Bonusi ham ichida. Bonusi ham ichida yana. Olib qolinmaydi. Olib qolinmaydi. Bar aka. Akalar mana shoshilamiz. 25 tasini ham olish olsin bitta bonus. 25 tasini olsa ham ketaveradi. Ha, bonus ichida olib 26 ta bo'lib. 26 ta bo'ladi. 20 tasini olsa ham qo'shib beraverasizmi? Yo, 20 taga ja bo'lmay ketadi. To'g'ri kelmay qoladi, olib qochib ketadi. Qochib ketadi, arqa tushib ketadi. Arqa tushib ketadi. Akalar mana shoshilaveramiz. Xudo xohlasa qo'zilarni Оптом joyidan so'raganlarga keldi. Originallaridan. Originallaridan, tozalaridan keldi akalar mana. Yurishini ham bir ko'rsatib qo'ydi. Ammo akalar hammasi mana simjun kashdan o'zi to'laydigan variantlar mana yaltirab. Qulog'idan bo'ladi. Qochib turib. 10 ta olsa ham ketaveradi. 10 ta olishsa ham 10 ta olsa ham ketaveradi. 2 million 300 dan. 2 million 300. Shunda haydab olishsa, Haydab olsa. 5 oltaga 5 ta olsin 2 million 400 dan. 5 ta olishsa 2 million 400 dan. Bitta olsin 2,5 million. Qaysi birini yoqsa ham Qaysi biri jo'nataverasiz. yoqsa bitta ikkitaga ham dastlabkilar o'sha aytgan bo'ylari hamma yo'qlari asbob kelguncha dastlabkilar bor. Bitta ikkitagachi, qaygacha dastavka? Bitta ikkitaga. Bitta ikkitaga Toshkentgacha qilib beramiz, kelishamiz unga ham. Ha, оптом olishsa Оптом olsa ketaveradi. ketaveradi, uyi bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Gap yo'q. Akalar mana qo'zlar zo'rlari. Удаrini olib boqing mana akalar. Quloqlar shalpon qo'yadi. Hammasi ammo bir kishini qo'ydi deyaptilar. Bir kishi olib qo'ysa maza qilib boqadi. Mana shunaqa sariqlaridan olaman degan obunachilarimizga Ko'pta bor shunaqa sariqlar. to'rttasini olishsa chiqarib olasiz. Bittani olsa chiqaraveradi. Nechi puldan to'rtta? O'sha to'rtta sarig'ini ber deyishsa, Yo'q, 2 million 400 dan. bu sariqlari ham o'ta chiroyli. O'ta bo'lak Dumbalar, sariqlar. tikka tikka. Hammasi qo'zlar zo'r ekan ammo. Bir kishi olsa maza qilib boqadi. Havas qilib To'rtta sariqni 2 million 350 dan ham beraveramiz. 2 million 350 dan o'ylanmay. Bitta bo'lsin, halqimizda bo'lsin. Bo'ldi, gap yo'q. Mana shu Cho'poni ham ichida. Ilyosbekdan olaman. Yengil sotadi degan obunachilarimizga buni ko'rganlar o'zi bilganlar taniydi. Bu faqat o'zi olib kelib o'zi sotadi. Xudo xohlasa yengil yengil qo'yib beradi. Hammasini olishsa 2 million 300 danga bonusi ham ichida. Xayri bormi yo'qmi? Xayri bor, telefon qilinsa hemen olaman. Ish bitadi, ha? Ishi bitadi. O'tib ham berasiz общий summadan. O'tib ham beramiz, оптом Bo'ldi. Ozgina zaxiraga o'tiraveramiz. Akalar shoshilaveramiz, ammo zo'rini olaman deganlar. Laykni bosib otangga rahmat deb kommentariyaga port layk ursa, Tirs tirs. tirs tirs qilib Faqat bomba. sotiladi, ha? Faqat sotiladi. Yana kelyaptimi buni davom Qo'chqoridan so'rashsa? Qo'chqordan kelyapti. 60 taga yaqin. 60 taga yaqin. Bugun yetib keladi. Bugun yetib keladi, kechki tomon. Kechki tomon yetib keladi. Akalar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Оптом ga hammasini olsalaring 27 tasini 2 million 300 mingdan aznadan xayrini qilib beraman deyaptilar. Eng qizig'i bitta bonusiga deyaptilar. Ashaqqa yuraversan, ashaqqa. Bitta bonusiga 26 taga pul sanaysizlar, 27 ta boradi akalar. Telefon qilib shoshilaverasizlar. Akalar xudo xohlasa ishlaring bitadi. 5 ta, 6 ta olaman deganlar ham aloqaga chiqaverasizlar. Video qilib tashlab berasiz, chiroyli qilib. Chiroyli qilib bitta ikkita mana shu yoqdi deb bunday qilib bersa, videoga olib tashlab beramiz. Tashlab beraverasiz. Yeri ham ozgina dena bor, Alloh pastda butun qulog'i ham. Pasti butun, ammo quloq boshlari uzun, parodasi yaxshi qo'ylar ekan. Dumbarini qarang, dahshat dumba. Hammasi tikka dumba, birorta xunugi maydasi yo'q ekan. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Videolarni yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, kommentariyaga Otangga rahmat deb yozib tursa. tirs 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 tirs. narx bomba Narx bo'laveradi. bomba bo'laveradi. Negativlar kerak emas. Umuman. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Shoshiladigan variantidan.